Akalar, farosat ko'rinmaydi-yu, lekin yo'qligi bilinadi degan shu jumlaga e'tibor bermasdim, to'g'risi. Shu bugun yana bir marta shuni guvohi bo'ldim. Shu meni mashina 10 ming so'm turadigan mana shu nomer pastga qo'yib qo'yganman. Bu ham bir tomon tushyapti, lekin ko'rinadi. Qog'ozga yozib qo'ysam bo'ladi agar plyus bo'lmasa. Endi bu safar nomerlarni olmayman. Mana shu yana qo'yib ketishibdi mashina. Nomer pastga yo'qda mana qaranglar. Birodmenga nomer pastga qo'yib qo'yilsa, shuni telefon qilib, akaxon, shuni chiqib olaylik, iltimos deyman. O'rnimizga qo'yib qo'yishaveradi mashinalarni. Endi buni hozir radio uzulga bor, nomerini ayt, chiqar, qancha ovoragarchilik. Kommentariyada fikrlang, qoldiringlar, qanday ish tutsa bo'ladi. Agar shuna qo'ygan mashina shuni kelsa, menga telefon qilsa 20 ming so'mga yonimni olib beraman. Bepul olib beraman mana shu nomer pastga. Izohlayni kutaman, jonlang sog' bo'lsin.